Assalomu alaykum, bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan aziz obunachilar. Azizlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan Centrum Holidays Tour firmasining rasmiy ofisiga keldik. Centrum Holidays o'zining rasmiy litsenziyasiga ega bo'lgan tur firmalaridan biri. Azizlar, hozirda biz umra ziyorati haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Xo'p, umra ma'lumotlarimiz 14 kundan iborat bo'lib, azizlar, umra safarimiz 14 kundan iborat bo'lib, 3 kun Madinai Munavvarada, 11 kun Makkai Mukarramada bo'ladi, azizlar. Гостиница larimizga keladigan bo'lsak, гостиница larimiz 4 yulduzli гостиница lar, oraliq masofalari Madinada 250-300 metr oraliq masofa, Makkada esa 800-900 oraliq masofa. Piyoda borsangiz ham bo'ladi, avtobuslarda borsangiz ham bo'ladi, azizlar. Taomlarga keladigan bo'lsak, taomlar Madinada 2 mahal o'zbek milliy taomlari, Makkada esa 3 mahal o'zbek milliy taomlari. Sayohatlarga keladigan bo'lsak, Madinada sayohatlarimiz Qiblatayn, Uhud tog'i, xurmo bog'lari hamda payg'ambarimiz ravzalariga sayohat ziyoratlar ham bo'ladi, azizlar. Makkada esa Sabr g'ori, Hiro g'ori, Jamorat, Mino, Muzalifa hamda bonusiga Qizil dengizga ham sayohatlar bor, azizlar. Albatta malakali ellikboshilarimiz hamrohligida bo'ladi, azizlar. Xo'p, azizlar, reyslarimizga keladigan bo'lsak, reyslarimiz har haftaning har seshanba kuniga Toshkent Jidda yo'nalishli reyslarimiz bor. Haftaning har chorshanba kuniga esa Farg'ona Jidda yo'nalishli reyslarimiz bor. Bemalol qo'ng'iroq qilib o'z joyingizni o'zingiz bron qilsangiz bo'ladi. Azizlar, yana bir narsa, Centrum Holidays firmasi nomidan mana bunday yostiqchalar hamda kamzir papkalar beriladi, azizlar. Agarda oliyjanoblar YouTube kanalidan qo'ng'iroq qilsangiz, biz albatta chegirmalar qilib beramiz, azizlar. Agar siz bizni uzoqroqda, Rossiyada yoki boshqa bir davlatlarda kuzatib, ota onangizga yangilik qilmoqchi bo'lsangiz, mana bunday sertifikatlar qilib, firmamiz nomidan bitta gul olib, o'zimiz borib tabriklab, xursand qilib kelamiz, azizlar. Xo'p, narxlariga keladigan bo'lsak, azizlar, narxlari 1050 dollardan deb belgilangan. Agarda 7 kishidan ko'proq bo'lsangiz, yanada arzon qilib chegirmalar qilib beramiz, azizlar. Bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin, azizlar. To'lovlarga keladigan bo'lsak, to'lovlar WhatsApp orqali aloqaga chiqsangiz, загранпаспорт ingizni tashlasangiz, biz Centrum счёт raqamlarini tashlaymiz. O'zingizga yaqin bo'lgan bank ofislaridan bemalol to'lovlarni amalga oshirsangiz bo'ladi. Cheklarini albatta olishingiz shart, azizlar. Xo'p, agar ofisimizga keladigan bo'lsangiz, ofisimiz Marg'ilonda, O'ramda Centrumning rasmiy kassalari bor, naqd to'lovlarda amalga oshirishingiz mumkin, azizlar. Agarda videomizda kamchilik, xatolik bo'lgan bo'lsa, aybga buyurmaysiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk, подписка bosib, bizni kuzatishda davom etasiz, azizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Agar fikringiz bo'lib qolsa birorta, kommentariyada kutib qolamiz, azizlar. Sog' bo'linglar.